barchamiz musulmonmiz kitobga ya'ni qur'oni karimga va rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sunnatlariga iymon keltirganmiz qur'oni karim va rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sunnatlarini barcha toifalar qabul qiladi ya'ni ahli sunna ham ahli sunna bo'lmaganlar ham qabul qilishadi qur'oni karim borasida hech qanday jiddiy ixtilof yo'q hech kim bu oyat qur'onda bor yoki qur'onda bunday oyat yo'q deb tortishmaydi sunnat borasida ham bu gap hadis yoki hadis emas degan tortishuvlar yo'q xullas qur'oni karim va rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sunnatlari borasida jiddiy tortishuvlar yo'q unday bo'lsa bu firqalar orasidagi tortishuvlar qayerdan paydo bo'ldi axir qur'on va sunnat borasida ixtilof bo'lmasligi kerak ediku bu tortishuvlar qur'on va sunnatni o'zi xohlaganidek tushunishdan kelib chiqadi dinni to'g'ri tushunish bilan xato tushunishning farqini ko'rsatib beradigan eng asosiy narsa mana shudir dinni to'g'ri anglaydigan kishi qur'oni karimni sunnatni va ularning tafsirini sahobalar tobeinlar va mushtahid imomlardan oladi dinni xato anglagan kishi esa o'zining noqis fahmiga suyanib qur'oni karim va sunnatning matnlarini zaif va shoz ya'ni kuchli rivoyatlarga xilof ma'nolarda talqin qiladi dinni to'g'ri anglaydigan odam qur'oni karim va sunnatdan naql qilayotganida qur'on va sunnatning ya'ni sahoba va tobiinlarga xos fahmini ham naql qiladi ahli sunnaning manhaji dasturi aynan mana shudir ahli sunnaning manhaji faqat qur'on va sunnatni tushunishda qur'on va sunnat matnining o'zi bilangina cheklanib qolmaslikdir ahli sunna qur'on va sunnatdan biron narsani naql qilsa ayni paytda o'sha ma'lumotni qanday tushunish kerakligini ham naql qilishadi bizning boshqalardan farqimiz ana shunda ya'ni sahoba va tobeinlarning fahmini mahkam tutishdadir biz qur'on va sunnatni qur'on va sunnatning fahmi bilan birga naql qilamiz boshqalar esa qur'on va sunnatning matni bilangina cheklanib qolishdi